از بی بالت باید من فرغان اولایتی و جوان تومنه یاشی محل فرال یقین دست قامت کلمه فیسبوک اجتماعی ترمالا اوکالی رهبرلرگه مراجعت یولگنی مش محلمزگه سترولا قویش چون مراجعتمز بویچه من الکتر ترمالاده کارخان هستن جمال خان کلده البته تیگشت آدم لامنه ارگانش boshlandi. Birinchi qadam Xudo xolasa boshlandi. Hozirda stavalar kelyapti. Xudo xolasa ish jarayonlari albatta yorib turiladi. Jam to'g'riladi. Mana murojaatchimiz, Yorma Ahmad. Mana hozir boshlar elektr zitti ta'mikan mana o'rganib, Xudo xolasa stavalar yo'lda kelyapti. Xudo xolasa bugun yetib kelib tushiladi. Ana tereler, stalbeler yolda geliyor. Bu da olası mesterelerdi. Mahalle bilen birleşip geliştiği hazır kesişip de başlayalım.